O'rtoqlar, do'konimizga shunaqa aya-papaya bodilarimiz kelgan. Hazillashyapman. Har bitta ayolga kerak baribir bunaqa narsalar. Narxlari chiroyli qilib chiqazib qo'yilgan, Xitoyniki. Qaranglar, bu yerda turli tuman variantlardan topsanglar bo'ladi. Orqasiga qaranglar, shuncha variant bor. Bemalol bundoq tanlasanglar, или bundoq qarab, mana bunaqasidan bormi desanglar, qarab berishadi qizlar. Narxlari 55 ming so'mdan. И keyin mana bunaqa variantlarimiz ham bor ekan. Keyin, qizlar, sizlar uchun новинка penyuarlarimiz kelgan mana bunaqa. Xitoyniki bularimiz, bemalol sarpalaga olsanglar ham bo'ladi. Setkalarichi, anu приятный, yumshoq. Odamni g'ashiga tegadigan nimadir nimadirlar emas. Kelib ushlab ko'rsanglar bilasizlar, narxlari har xil. Bunaqa obrazli variantlari ham bor xohlasanglar.